Oltin to'p 2019, Lionel Messi yilning eng yaxshi futbolchisi. Ballon d'Or 2019, yilning eng yaxshilari aniqlandi. Yilning eng yaxshi futbolchisi Lionel Messi. Yilning eng yaxshi ayol futbolchisi Megan Rapinoe. 21 yoshgacha bo'lgan futbolchiga topshiriladigan maxsus sovrin. Copa Trophy, Matthias De Ligt. Yilning eng yaxshi darvozaboni, Lev Yashin sovrini. Alison Becker.